Afsus, bizni madrasalarımızda okuyan yigitlerimiz, kızlarımız yıldız uralmaydı. Ulug'beklar, Boburlar, o'sha avlod, Navoiylar madrasada okup yıldız urgan. Men aynen sizlerden umidvorman. Sizler şu şunday ta'lim olinglar ki, ham til o'rganinglar, ham din ilmini o'rganinglar, ham yıldız uringlar. Amir Temurlar, İbn Sinolarni farzandlarimiz deyotgan odamni ko'ziga qarab rahmim keladi. Sizlarni faxrlanishlik halokatga olib bordi. Sizlar shu darajaga bordilaringizki, hatto o'liklaringiz bilan faxrlana boshladilaringiz. Faxrlanishlik halokatga olib boradi. Men hozir ustozlarini kaltaklayotgan shogirdlarni ko'raman. Ustozni yuziga qarab sigaret pudayotgan bolalarni ko'raman. Bolangizni ustozini hurmat qilishini siz o'zingiz ko'rsatishingiz kerak.